Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Assalatu vesselamu ala khayri halki Muhammedin ve aleyhi ve sahibi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Hayrul kelami kelamullah ve hayr hadi hadi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sözlerde en yaxşısı Allah'ın sözü ve yollarının en yaxşısı Muhammed aleyhisselatü vesselam'ın yolu. Siz bilan bizi mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ummat qilgan Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin. Va mana shu jami masjidda siz bilan bizi Allohning kalomini o'rganishda Allohning kitobini ustida jamlagandek Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda suhbatida ham bizni jamlagan bo'lsin. Amin. O'tgan safargi suhbatimizda siz bilan biz mana payg'ambarlarning eng ulug'laridan bo'lgan Ibrohim Halilullohning qissasini gaplashib o'tgan bo'ldik. Mana 3 yoki 4 suhbatda Ibrohim alayhissalom qissasini o'rgangan bo'ldik va bir qancha xulosalarni olgan ham bo'ldik bu narsadan. Mana shu bugungi suhbatimizni, bugungi payg'ambarning tarixini gaplashishdan avval ana shu Ibrohim alayhissalomning qissasidan olingan xulosalarni bir qator takrorlab qo'ysak, inshaalloh foydadan xoli bo'lmaydi. Ibrohim alayhissalom mana aytdik, tavakkulchilarda, mutavakkilinlarda ustozi deb aytdik. Ya'ni tavakkul, Alloh taologa suyanishlik qanday bo'lishligini Ibrohim alayhissalomning hayotida bir necha o'rinlarda kuzatgan bo'ldik. Alloh taolo Qur'onda marhamat qildi va Ibrohim allazi vaffa. U vafo qilgan Ibrohim edi dedi. Har bitta o'rinda Alloh taoloning buyrug'iga Ibrohim alayhissalom vafo qildi. O'zini qurbon qilishlik kerak bo'lganda vafo qildi. Ana shu 85 ga kirganda ko'rgan bir dona bolasini ana shu xotini bilan Bakka vodisiga qo'yib kelishlikka buyurilganda vafo qildi. Ana shu bir dona ko'rgan bolasini qo'li bilan so'yishlik buyurilganda vafo qildi. Ka'va qurishlikda buyruq bo'lganda unga vafo qildi. Va Ibrohim allazi vaffa deb Alloh taolo hech qaysi bandasi bunday qilmoqtagan emas. U vafo qilgan Ibrohim edi. Tavakkulchilar ustoz deb atadi Ibrohim alayhissalomni. Tavakkul nima edi? Tavakkul inson o'ziga bog'liq bo'lgan hamma sabablarni qilib turib bir ishda natijasi haqida g'am qilmaslik bu tavakkul deb aytdik. Ibrohim alayhissalom ana shu da'vat qildi qavmini 16-17 yoshida o'tki uloqtiramiz deb ana shu deli palahmonni cho'mchiga o'tkazib otadigan paytda hasbunalloh dedi. Ya'ni bizning hisobimiz Allohning qo'lida, naqadar ulug' zot Parvardigorimiz. Allohga suyanamiz dedi. Bunaqa bandasini himoya qilgani farishtalar Allohdan izn so'radi, lekin Alloh taolo bunaqa bandasini hatto farishtalarga ham hojatini tushirib qo'ygani yo'q. Qunlayak naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim. Ey Ibrohim, o'tga sovuq bo'ling, salomat bo'ling. Tavakkul bobida Hojar onaning gapini eslashimiz joiz bo'ladi. Ana shu qo'lidagi emizikli bolasi bilan hech qanday o'simlik, hech qanday bir hayvon, hech narsa bo'lmagan Bakka vodisiga cho'lga tashlab ketayotganda, "Ey Ibrohim, yo Alloh buyurdimi bu sizga bu buyruqni?" deganda, "Ha" deb javob berdi. Shunda Hojar ona gapirdi. Izan lan yuzayana. Alloh bizni zoya qilmaydi unda dedi. Shat orqasiga qarab qaytdi. Allohga bu darajada qattiq suyagan bandalarni Alloh taolo mukofotini kuttirmagan. Biz ham tavakkul qilamiz Allohga. Lekin bizni tavakkulimiz ularnikida qolmasligi uchun shakilik, biz so'rayotgan yoki bir orzu qilayotgan narsalarga yetishimiz uchun uzoq muddat talab qilyapti. Demak, insonda Alloh bilan bo'lgan tavakkuli qanchalik kuchli bo'lar ekan, so'ragan narsasi ham, talab qilgan narsasi ham, palaq so'ragan narsasi ham Alloh taolo shartta berar ekan. Ibrohim alayhissalomni qissasidan shunday bir xulosa olamizki, mana Robbi arini kayfa tuhyil mauta, Parvardigoro ko'rsatgin menga o'liklarni qanday tiriltirasan dedi. Ya'ni u kishini Allohning payg'ambari edi. Alloh taoloning tiriltiruvchi, o'ldiruvchi ekanligida shubhasi yo'q edi. Lekin qalbi xotirjam bo'lishligi uchun so'rayapti. Avvalam to'min deb Alloh so'radi. Parvardigor o'liklarni qanday qilib tiriltirasan deganda Alloh taolo so'radi. Iymon keltirmaysanmi? Ya'ni ishonmaysanmi? Yo'q dedi Ibrohim alayhissalom. Bala valakin la tatma inna qalbi. Ha, ishonaman, iymon keltiraman, lekin qalbim xotirjam bo'lish uchun dedi. Bu degani birodarlar, har bitta mu'min Allohni tanitadigan darajadagi ilmga o'rganishlikka farz hisoblanadi. Allohning birligini, borligini, qudratini tanitadigan darajadagi ilm o'rganishlik har bitta erkak ayolga farz. Uni u yog'idagi olimlik darajasi farzi kifoya. Shunday emasmi? O'shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qildi. Talabul ilmi farizatan ala kulli muslimin va muslimatin. Ilm o'rganishlik har bitta muslim va muslimaga
farz deyildi. Ya'ni ota bobomiz namoz o'qigan uchun biz namoz o'qib, ota bobomiz Allohni bitta degan uchun bitta demaylik. Bu taqlidiy e'tiqod, e'tiqodda taqlid qilib bo'lmaydi. Har bir odamda o'zining e'tiqodi qalbida mustahkam bo'lishi kerak bo'ladi. Arzimagan shabada uni burib yormasligi kerak. Shu o'rinda shu savolidan maqsad mana ulamolar aytishadi, mana Alloh taolo ko'rsatdi dedi, shu to'rtta qushni olib maydaladi dedi, bir-biriga go'shtni bo'g'ini aralashtirdi dedi, keyin chaqirdi dedi. Shu o'rinda ikkita ilm haqida gap ketdi. Ilmul yaqin va aynal yaqin degan ilm bor deydi ulamolar tomonidan. Ilmul yaqin kishi bir narsaga qattiq ishonadigan bo'lsa, ko'rmasa ham. Bu ilmul yaqin. Qattiq ishonishligi, hech shak shubhasi yo'q. Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu aytadi, agar menga deydi. Ya'ni o'zini iymonini ta'riflab aytadiki, agar menga shu ro'paramda osmon yorilib, bir tomonda jannat, bir tomonda do'zaxni ko'rsatib qo'yilsa ham, iymonim bundan oshiq ziyoda bo'lmaydi dedi. Ya'ni ko'rmasam ham, ko'rgandan ko'ra yaxshiroq nima qilaman? Ishonaman dedi. Bu ilmul yaqin. Endi Ibrohim alayhissalomda bu ilmul yaqin bor edi, uni aynal yaqinga aylantirmoqchi bo'ldi. Aynal yaqin ana shu narsani ko'rgandan keyin iymon qanaqa bo'ladi? Ya'ni butun yer ahli bir tomonga o'tib turib, u narsani yo'q degan chog'ida ham siz ko'rib kelganligingiz uchun nima deysiz? Bor deysiz. Qalbingizga zarracha shubha kirmaydi. Demak, ilmul yaqin ko'rmasdan turib ko'rganda ishonishlik, aynal yaqin ko'rgandan keyingi ishonishlik. Demak, har bir odam iymonini ilmul yaqin bo'lsa, aynal yaqin qilishlikka harakat qilishlik kerak ekan. Ko'rganda ishonadi. Chunki bizni har qancha urinmaylik, Ibrohim alayhissalomchalik iymon bo'lmaydi bizda. Lekin shu kishi aytayapti, qalbim xotirjam bo'lsin, bir ko'rsatib qo'yaver qudratingni deyapti. Ana shuning uchun Ibrohim alayhissalomda kitoblarda nimalar bor edi ya Rasululloh deb so'rashganida Rasululloh hammasi ibrat deb turib bir qancha ibratlarni keltirdi. Allohning qudrati haqida fikr yuritadigan bo'lsak, insonni dedi, mana Ibrohim alayhissalomda sahifalarda keltirilgan so'zlardan soatlari bo'lish kerak. Qanaqa soatlari? Alloh taoloning yaratgan mahluqotlari haqida fikr yuritadigan soatlari. Agar fikr yutmas ekanmiz, mana shu tijoratimiz bilan, dunyoviy g'am tashvishimiz bilan, kallamiz bilan kirib ketadigan bo'lar ekanmiz, Alloh taoloning qudrati haqida fikr yuzmasak, iymonimiz ziyoda bo'lmaydi. Alloh taolo aytadi: "Inna fi xalqis samawati val ardi vaqtilafil layli van nahar laayatin liulil albab." Oshonamiz kunlarda birida Rasulullohning oldiga kiruvdi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday soqollari xol bo'lib ketgan darajada yig'lab, ko'zlari ishib qizarib turgan. Ya Rasululloh, nimcha yig'ladingiz? Nima yig'ladi sizni bunchalik holga tushirdi deganda, "Ey Oyisha" dedi. "Menga shu tunda shunday oyatlar nozil bo'ldiki, mana shu oyatlarni o'qib turib, Allohning qudrati haqida fikr yuritmagan kishilarga voy bo'lsin" dedi. Mana shu oyatni o'qidi. Albatta, osmonni yerni yaralab turib yaralishida, kun bilan tun almashib turishida aql egalari uchun Allohning qudratini tanitadigan alomatlar, belgilar bor dedi. O'sha daryodan oqib o'tayotgan suvimizga qaraganda shunday fikr qilib qo'yaylik, ozgina. Ko'p emas, ozgina. Ko'p aqlimizni isrof qilmaylik. Chunki ehtiyot qilishimiz kerak biz dunyo tijorati uchun bu narsani. Ozgina fikr qilaydi ichishlikdan burun. O'sha olmani yeyishlikdan bo'lib turib, burun fikr qilaylik-da. Uni rangini, ta'mini, shaklini, hidini bir xil yerdan chiqarish anoram yoki anjiram. Lekin nimaga shakli ham, mazasi ham, ta'mi ham, rangi ham har xil. Mana shu narsalar haqida fikr yuritadigan bo'lsa inson Parvardigorning qudratini ozgina mulohazasida bo'lsa iymoniga iymon qo'shiladi. Ibrohim alayhissalomning sahifalaridan muhosaba degan ibodat odamlar esdan chiqarib qo'yildi deyildi. Bu Ibrohim alayhissalomning sahifalaridagi narsalardan. Rasululloh aytib beryapti hadislarda. Inson o'zini o'zi hisob-kitob qilib turish kerak. Hasiba anfusakum qabla an tuhasabu va zinu amalakum qabla an tuzana alaykum. Hazrat Umar aytgan bu gapni. O'zingizlarni hisob-kitob qilinglar. Sizlarni hisob-kitob qilgunlariga qadar. Amallaringizni o'lchab turinglar, amallaringizni o'lchagunlariga qadar. Bir olimda aytdik, ana shu javonining ustiga bitta chinini qo'yib, har kuni kechki payt kelib, o'zini gunohlarini sanab, bittadan mayda toshlar tashab qo'yar ekan. Bugun 10 ta bo'ldi, 20 ta bo'ldi. Shunaqa qilib sanab yurib, tashagan ekan, bitta tushib ketdi. Olib qarasa chinni to'libdi. Juda oz fursatda chinini to'ldirib qo'yganligidan qo'rqib, o'tirib yig'lab o'tirganda Alloh jonini oladi. Mana shu muhosaba esimizdan chiqmasin. Va Ibrohim alayhissalomda sahifalarda mana eng chiroyli aytilgan so'zlardan bittasi bu munojot degan ibodat edi.
Agar esingizda bo'lsa, hayolingizdan ko'tarilmagan bo'lsa, o'tgan safar shu vazifa qilib berilgan. Nima edi u? Alloh taolo bilan gaplashishlik, ovoz chiqarib dardingizni aytishlik, hojatingizni so'zlashligingiz, dardlaringizni aytishligingiz, problemalaringizni Allohga tashlashlik. Ko'rdinglarmi? Esga kelmadi. Buni haqiqatan qalbidan Alloh bilan gaplashgan inson mazasini tushungan bo'lsa, endi unga boshqa ikkinchi marta aytish hojati yo'q. U bir marta topib oldi mazani. Inson albatta kimgadir yorilib turish kerak, shunday emasmi? Ha? U eshitayotgan odam unga foyda keltiradimi, keltirmaydimi? Faqat ichidagi dardini tashqariga chiqarib olsanglar maza qilaveradi. Shunday emasmi? Endi u sizni dardingizni eshitganda ham bitta dardni aytadigan odam bor. Sizni sirdoshingiz ham bitta sirdoshi bor. Unga aytsangiz, dardingiz ochiladi, aybingiz ochiladi. Allohga aytsangiz, Alloh yaxshi ko'radi. Mushkulingizni oson qiladi, aybingizni yopadi. Munojat degani Alloh taoloni ko'rib turgandek gaplashishlik Alloh taolo bilan. Bu narsani har kunimiz nima deydi, hech bo'lmaganda bir marta shu narsani o'tkazib turishimiz kerak. Juda ko'pchilik ibodatni bu ibodatni, munojat degan ibodatni esdan chiqarib qo'yganmiz. Ibrohim alayhisalomni darsidan qissa xulosalarni gapiradigan bo'lsak, o'zi bir soat vaqt ketadi. Mana endi Alloh qodir qilgancha qisqaroq qilib gaplashgan bo'ldik. Bugun ana shu Ibrohim alayhisalomni hayotlik davrida sodir bo'lgan boshqa bir payg'ambarning hayoti, Lut alayhisalom qissasini gaplashgan bo'lamiz inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Lut ibn Xoron ibn Tarix. Ibrohim alayhisalom ana shu tarixni o'g'li. Ana shu tarixni Ozar deyiladi mana laqabi. Yana bitta o'g'li Xoron. Demak Lut alayhisalom Ibrohim alayhisalomning akasini yoki ukasini bolasi. Lut alayhisalom Ibrohim alayhisalomga jiyan bo'ladi. Jiyani bo'ladi. Ibrohim alayhisalom mana amaksi bo'ladigan bo'lsa, Lut alayhisalomning yoshlik paytida otasi Xoron vafot qiladi va ana shu bobosi Ozarni tarixda uyda katta bo'ladi. Ibrohim alayhisalomni Lut alayhisalom qattiq yaxshi ko'radi. Ibrohim alayhisalomni ana shu 16-17 yashar paytida o'tga uloqtirganlarida kuymasdan chiqqandan keyin hech kim iymon keltirmadi Lutdan boshqa. Fa amana lahu Lut va qala inni muhajirun ila robbi innahu huval azizul hakim. Unga bas Lut iymon keltirdi. Lut alayhisalomning qissasini gapiradigan bo'lsak, bu nihoyatda bir insonlar nihoyatda bir xushyor bo'ladigan bir ishki, bu narsani dunyo miqyosida ko'payib ketayotganligini televizorlardan, radiolardan ko'rib turibmiz. Bu jinsiy buzuqlik. Ayollarni qo'yib, erkaklar erkaklarga qarashligi. Shuzuz jinsiy. Mana shu narsa bir avjob ketyapti. Mana g'arb mamlakatlariga qaraydigan bo'lsak, televizorga qaraydigan bo'lsak, bir kino suratida kirib kelyapti. Hazil toifasida kirib kelyapti. Bir paytlar bu narsa haqida gapirilsa, odamlar og'zini chaqib yuboradi hazil qilganligidan. Lekin zamonlar o'tishi bilan televizorlarga chiqyapti, kulib qo'yishlikdan boshqa narsa yaramay qoldik. Shunday emasmi? Bu qandaydir razil, qandaydir iflos ish ekanligini Lut alayhisalomning qissasini gaplashganimizdan keyin bundan bahavar bo'lamiz inshaalloh. Ibrohim alayhisalom Misrdan Falastinga hijrat qilgan paytda Lut alayhisalomni yer yuzida buzuqchilikning cho'qqisiga chiqqan Sadum qavmiga, al-Mu'tafika degan qavmga yuboradi. Sadum mana hozirgi kunda O'lik dengizga yaqin bo'lgan bir hovuzda oldida yashardi. Sadum qavmi. Sadum qavmi tijorat karvonlari o'tadigan katta bir yo'l ustida joylashgan bo'ladi. Shuning uchun hamma tijorat karvonlari ana shu shaharga deylik oziqa to'p jamlab olishlik uchun, suv olishlik uchun kirardida, ular qutta turuq deyiladi, haromiya, haromxo'rlik, yo'l to'sarlik bilan tirishchilik qilishardi. Ularni ana shu qoriyasiga, qishlog'iga kirgan har bitta karvonda 10dan 1 molini zulman tortib olishardi. Sadom qavmida birorta mu'min bo'lgan emas. Biror kishi mu'min bo'lgan emas. Alloh taolo mana ana shu Sadom qavmini vayron qilgan 3 ta farishtani tili bilan Qur'onda bizga zikr qilib aytadiki: "Astag'firullah fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin
فَمَا وَجَدْنَا ف۪يهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِم۪ينَ Ana şu kışlardan deydi, parıştalar, Kur'an'da ayeti yaptı. Mu'minlardan borini çıkarıvardık deydi, bava kölüşe giden burun. Yani o kışlarda bir tane Müslüman üyüden başka Müslüman üyü topla deydi. Kavimde Lut ve onge iman keltirgen ikide kızıdan başka bir arta Müslüman boyanmaz. Hatta ayalı kafire boyan. Hatta ayalı kafire boyan. Fisk hucur babı da hala hiç kim yeryüzüde kımagen günahda başlaşken edin. Bu livad değil edin bana. Bacavaz değil. Her kıl adları var. Lekin manası bitti. Ayallarda koyup Allah da Allah. Pakize kılı yaratıp vergen ayallarda koyup erkeğler erkeğlerge alaka kılıçlıge. وَلُوتًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ اَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ Lut özünü kavmiga aytdi. Vaqti ki şunday dedi, axir sizlar, sizlardan burun birorta bir kishi dunyoda qilmagan fahshni qilasizlarmi? اَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِنْ دُونِ النِّسَاءِ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ Axir sizlarga Alloh yaratgan ayollarni qo'yib, erkaklarga qaraysizlarmi? Albatta sizlar isrofgar qavm bo'ldinglar. Mana Sodom qavmi jinsiy buzuqlikni g'ayri-oddiy yo'lini boshlashgan edi. Ash-shuzuz. Ash-shuzuz degani lug'atda g'ayri-tabiiy degani, ninormallik degani. To'g'ri bo'lmagan yo'li deyiladi. Ana shu taraqqiyotni, madaniyatni yoki bo'lmasam zamonaviylikni belgisi degan ba'zi shu bir peshqadamlikni da'vo qilayotgan o'lkalarda, yer ustida bir burchaklarida bu kishini ixtiyori, nima deb qo'yamiz, inson haq-huquqlari degan da'vo bilan xolasa erkakka yotsin, xolasa ayolga ayol uylansin, bu qonunlashtirib qo'yilyapti ba'zi bir kufr mamlakatlarida. Ya'ni ana shu ishni qilayotgan razil iflos insonlar aytadiki, bu tabiiy deydi. Bizi qonlarimizda bor deydi. Bu narsa o'zimizning qonimizda, genlarimizda bo'lgandan keyin bizda ayb nima? Biz shuna bo'lib yaralgan bo'lsak deb turib, na'uzubillah Allohga tuhmat qilayotgan bo'lib qoladi. O'chirib qo'yib beringlar buni qo'ysanglar. Bu ochiq kufr, ochiq zalolat. Bu Alloh taolaga tuhmat qilishlik na'uzubillah. Agar bu narsa erkakka erkak yotishligi insonda tabiatida, qonida, genlarida bo'lsa, Sodom qavmidan burungilar ham shuning bilan shug'ullangan bo'lish kerak edi. Alloh taolo Qur'onda aytibdi, sizlardan burun biror kishi qilmagan ishni qilasizlarmi deyapti. Ya'ni bu hozirgi kunda nima deydi? Qora narsani ham chiroyli qilib reklama qilib qog'oz ko'rsa, haqqi o'sha o'tib ketyapti. Haq narsani qog'oz ko'rib yomon qilib o'tkazib olyapti. Demak, bu narsani ham chiroyli bir doktorlarning gaplari bilan, statistika bilan, har xil yo'llar bilan fosil bo'lgan odamlar bu tabiiy narsa deb singdirayotgan paytda musulmon odam aniq bilsinki, bu ifloslik, bu razillik ana shu qavm boshlagan ish. Insonda tabiati bu narsa bo'lgan emas. O'chirib qo'yingchi, qo'ymay bo'ldi. Agar mana qaytaramiz gapimizni, bu insonda tabiatida bo'ladigan ish bo'lganida Sodom qavmidan burun kimdir buni nima qilgan bo'lish kerak edi? Qilgan bo'lish kerak edi. Ne afsus bo'lsinki, bu narsa madaniyat, taraqqiyot, kishi huquqlari degan har xil da'volar bilan ko'payib ketyapti dunyo miqyosida. Lekin musulmonlar xushyor bo'lishi kerak bu narsadan. Bu shunday iflos razil ishki, qavmlar vayron qilingan bo'lsa, ularda asarlari belgilar qolgan yer deb aytadi. Od qavmi maskanlari turibdi, Samud qavmi maskanlari turibdi, lekin bu qavmni Alloh taolo yer tagiga tiqib tashlagan ko'mib. Toki bu maraz yer deb etiga qaytib chiqmasin degan ma'noda. Mollarda kasal bo'ladi, sibirskiy yozuvi degan va boshqa. O'shaqa bo'lib kasal bo'lgan molni o'ldirib, kuydirib, kulini 7 metr chuqurga olib, beton qilib, ustiga turpoq tortadi. Shunday emasmi? Ya'ni chiqib ketmasin degan ma'noda bu razil kasaldi. Bularni ham Alloh taolo yer tagiga shunday yopishtirib tashladi. Yer deb aytsa belgisi ham qolmadi ularda. Agar bu narsa odamlar genlarida bo'lganda, odamlarda tug'ma bo'lsa, Sodomdan burungilarda ham bo'lish bo'lgan bo'lish kerak edi. Lekin hech kimda bo'lgan emas bu ish. Alloh taolo ana shu farishtalar bilan aytadi: "Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in." Albatta biz mujrim bo'lgan qavmga yuborildik. Ularda hammasi mujrim edi, faqat Lut oilasi. Albatta biz ularni barchasini saqlab qoldik.
Lut alayhissalomning tili bilan Alloh taolay aytadi: "Atatuna zukrona minal alamin va tazaruna ma xalaqakum lakum robbukum min azvajikum bal antum qaumun aidun." Axir sizlar erkaklarga yotasizlarmi? Alloh sizlarga pokiza qilib beradigan juftlaringizni qo'yib, erkaklarga qaraysizlarmi? Sizlar haddinglardan oshgan qavm bo'ldinglar. Sodom ayollarga qaramasdan faqat erkaklar bilan turgan odam bo'lgan. Birorta toza odam bo'lgan emas. Allohga rahmati bo'lsin Lut alayhissalomga. Mana shunday qavmni da'vat qilgan ekan. Alloh taolo bu razil iflos amalni qanchalar yomon ko'rganini juda ko'p oyatlarda bayon qilgan va bizni bu narsadan ogohlantirgan. Va Lutan iz qala li qaumihi atatuna al-fahishata va antum tubsirun. Bu qavmni fosilga shu darajada ediki, bu iflos ishini yashirishmasi degan. Ya'ni bir odam o'zini ayolga yaqinlik qiladigan bo'lsa, u necha parda, necha bir ehtiyotkorlikdan keyin eshikni yopib, pardan to'sib qilinadigan ish bu. Bular bu iflosligini oshkora qilishardi. Ko'chalarda qilardi, hammani oldi qilishardi. Axir sizlar bu fahshni ko'rib turgan holda qilasizlarmi? A innakum lata'tuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun tajhalun. Yana bu qavmni razilliklardan yana bittasi shuki, Qur'onda qanandaqa yomon sifat bo'lsa, hamma sifat shu qavmda jamlangan. Bir qavmda fasiqun jahilun kelgan bo'lsa, bir qavmda adun, kafirun, musrifun kelgan bo'lsa, Qur'onda qanandaqa bir qavmda Alloh taolo yomon sifat bilan sifatlagan bo'lsa, shu sifatlarda hammasi Sodom qavmida jam bo'lgan. Mu'tadin, mufsidin, musrifun, mujrimin, kafirin, jahilun, mufsidin, zolimin, yettita sifat. Hech qaysi qavm bunchalik unvonga ega bo'lgan emas. Walutan iz qala li qaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. A innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabil wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Mana ularni fahshlar aytdik, hech kim qilmagan gunoh qilishdi. Ana shu jamarik, jumruk 10dan birini tortib olishlik ularga kasb bo'lib qolgan edi va ularda nodiylarida munkar bo'lardi. Nodiy degani ana shu jamlanib to'planib o'tirishligida juda ko'p xunuk iflos ishlar bo'lardi. Shundan bittasi to'planib o'tirgan majlislarida yerda ovoz chiqarib ovoz bilan chiqarishardi va kulishardi. Hayo degan sifat qolmagan edi. Hayo umuman qolmagan bu qavmda. Kazzabat qawmu Lutin al-mursalin iz qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Avvalgi payg'ambarlarda gap aytgan so'zlarning ayni o'zi. Lut payg'ambarlarni yolg'onchi qildi. Lut qavmi. Payg'ambarlarni deyilyapti. Axir Sodom qavmiga bitta payg'ambar kelgandi-yu. Nimaga Alloh taolo payg'ambarlarni, elchilarni yolg'onchi qildi deyapti? Bitta payg'ambar yolg'on chiqilishlik, hamma payg'ambarni yolg'on chiqilishi bilan barobar. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Biz iymonimiz u. Payg'ambarlardan birortasini ikkinchisini nima qilmaymiz? Ajratmaymiz. Bitta payg'ambarni inkor qilishlik, hamma payg'ambarni inkor qilishi bilan barobar bo'ladi. Men sizlarga ochiq payg'ambarman. Allohga itoat qilinglar, undan qo'rqinglar. Bu qilayotgan ishim uchun sizlardan ajr so'rayotganim yo'q. Meni ajrim Robbil alaminning zimmasida. Ya'ni avvalgi payg'ambarlardan ayni gapi. Lekin bu qavmda ham o'zini payg'ambarga bergan javobi ham aynan ana shu boshqa avvalgi qavmlarning gapi. Fa ma kana javaba qaumihi illa an qalu tina bi azabillah in kunta minas sodiqin. Agar rostgo'ylardan bo'lsang, qani akkacha shu baloyingni ko'raylik-chi. Men ko'rgan narsamga ishonaman. Didiyon esli odam fikr qilsin. Ko'rganiga ishonishlik hayvonlarga xos sifat. Ko'rmagan narsasini aqli bilan sizlab topib ko'rishlik bu insonga xos sifat. Ko'chada turgan itga qarab qovog'ingizni soling, so'king turaveradi u. Qachonki engishib yerdan bir tosh olganga o'xshab bir ishora qilganingizda ko'rganda nima qiladi? Qochadi. Demak, inson ko'rganiga ishona oladigan bo'lsa, hayvondan farq qilmay qolar ekan.
Endi bular so'layotgan balo kelgandan keyin ko'radi, lekin u ko'rishligini ilmi asqatadimi ularga? O'sha qoboraylar shunda ko'ramiz nima bo'lishini. Deyekanlar, to'holiga maymun yig'lasin. Chunki u yerda ko'rganingni senga asqatmaydi foydasi. Ilmi foydasi bo'lmaydi. Mana Nuh, Ot, Samud qavmlarining hammasini aytgan gaplari ularda ham takrorlandi. Valaqoda anzarahum batshatana fatamaru bin nuzur. Payg'ambar ularni bizning azobimizdan ogohlantirdi, lekin ular yolg'on deydi bu narsani. Mana aytdik, bir zamonlar bo'lar ekan, fahsh, munkar ma'rufga aylanib qolar ekan. Ma'ruf munkarga aylanib qolar ekan. Ya'ni yomon narsa bir zamon kelib yaxshiga aylanib qolyapti. Yaxshi narsa bir zamon kelib Fama kana javoba qavmihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharu aytqani. Ey deyish, ular aytishki Lut oilasini dedi chiqarib olinglar qishlog'imizdan. Ular ya pokiz odam bo'lib ketishdi. Ayb qarang. Pokizalik nima? Ayb bo'lyapti. Subhanalloh. Alhamdulillah Alloh taoloning bir o'lchovi Qur'ondagi o'lchovi qiyomatgacha turar ekan. Biz Qur'onga sop ko'raveramiz har qanday ishda. Har qanday zamonda jamiyatda tarqayotgan, ko'payib ketayotgan, moxtalayotgan ish bo'lsa, biz Qur'onga sop ko'raveramiz, shunday emasmi? Bizda shunday o'lchov borki, qiyomatgacha o'zgarmaydi. Va yagona haq bo'lgan o'lchov bor. Sop ko'raveramiz. Tushyaptimi? Demak, yaxshi ekan. Odamlar yomon desa. Endi hamma yaxshi deyaptimi? Zo'r bo'layaptimi? Qur'onga sop ko'raveramiz. Tushmayaptimi? Noto'g'ri deyaveramiz biz. U zamonga borib, pokizalik aybga aylanib qolyapti. Ya'ni o'zlarini ifloslilarini ko'rishib qolyapti. Qachon ichida shu ishni qilmayotgan odamni ko'rgan paytda. Ya'ni hamma safarga chiqqan bo'lsa, bir xil oq ko'ynak kiyib, 5 kun, 6 kunda oq ko'ynaklar nima bo'ladi? Kir bo'ladi. Hech kim oq ko'ynak kiyrogani bir-biriga bilmaydi, chunki hammaniki bir xil bo'lib qolgan. Endi bitta odam chamadonidan yangi ko'ynak olib kiygan paytda qolganlarning ko'ynagini kirligi bilinib qoladi. Ya'ni majlisda hamma ichadigan, qing'ir qiyshiq so'kinadigan odamlar o'tirsa, oddiy hol u. To'g'rimi? So'kinish oddiy narsa. Endi bitta so'kinmaydigan odam kirib qolsa ichiga, gapini tilib gapiradigan odob egasi kirib qoladigan bo'lsa, narigilarni aybi ko'rinib qoladi. Bular aytayapti, bizning ifloslikimizni bu bildirib qo'yapti. Bu pokiza insonlar chiqarib yuboringlar bular deyapti. Boshqa oyatda va makana javoba qomihi illan qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ayb pokizalik. Sadom qavmida Lut alayhissalomga ana shu ikkita qizidan boshqa hech kim iymon keltirmagan edi. Bunaqa pokiz odamlarda bo'lishini ham xohlashmadi. Lut alayhissalom mana shuni iflos qavmda da'vat qilishida to'xtamadi. Shavqatli bo'ldi birodarlar. Mana shuni iflos odamlarga ham yumshoqlik bilan, halimlik bilan da'vat qildi. Qulullohu qawlan layyina dedi Alloh taolo. Musa va Harun alayhissalomni Fir'avnning oldiga borib turib, unga chiroyli so'z, yumshoq so'zni so'zlaylar demadimi? Yer yuzidagi o'sha paytdagi eng zo'r ikkita odam, Musa va Harunni o'sha paytdagi eng razil iflos bo'lgan Fir'avnning oldiga borib turib, yumshoq gapiringlar bandalarim deyapti. Shuning uchun birodarlar, akamizga, ukamizga, oshnamizga nasihat qilib, dinni gapirmoqchi bo'lsak, so'zlarni nima qilamiz ekan? Yumshoqini isteng, chunki siz bu gapni gapirib undan pul so'rayotganingiz yo'q, Allohdan ajr so'rayapsiz. Allohni roziligini o'zlab o'ylab gapiryapsizmi? Ko'tarasiz ana shu sassiq gapini. Chunki Lut payg'ambar shunaqa iflos odamlarga yaxshi gapirgan ekan. Ud'u ila sabili robbika bil hikmati val mau'izatil hasana. Parvardigoringizning diniga hikmat bilan orqa oldini o'ylab, oqibatini haqida fikr yuritib va chiroyli mau'iza bilan da'vat qiling dedi. Agar qila olmasangiz, qilmay qo'ring shu da'vatni. Chunki siz qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'ymang. Boshqa biroq gapiraman deganda narigini ko'yini sinib, qaytib eshitmaydigan qilib qo'ymang uni qalbini. Innamay turing kamida, buzmay turing qura olmasangiz. Men aytib olay keyin nima bo'lsa bo'lsin yayab ketmaydi akalar. Bu ana shu da'vatdagi yumshoqlik degan so'zga ishora. Qavm Lut alayhissalomning da'vatini eshitishni xohlamagandan keyin
aytishdiki, qalu la in lam tantahiya lutu latakunanna minal mukhrajin. Ey Lut, agar sen bu da'vatingni to'xtatmasang, seni yurtimizdan chiqarib solamiz. Qala inni li amalikum la minal qallin. Ya'ni Lut alayhissalom shunda duo qildi Alloh taologa. Ya'ni uydan chiqib odamlarga gapirishlikka yo'lni yo'q qilib qo'ygandan keyin uydan chiqmasdan Allohga ibodat qilishdan boshqa chora topolmay qoldi. Nimaga uydan chiqa olmay qoldi? Lut alayhissalom Sodomga kelgin deydi. Musofir edi. Qarindosh urug'i, aka-ukasi, urug'chi urug'i, qabilasi yo'q edi uni himoya qiladigan. Uchinchi musofir kelganda bo'lganligidan javob qaytarishlikka orqasida himoyachisi bo'lmaganligiga hech narsa deya olmadi. Demak, bir inson orqasida himoyachisi bo'lsa, uni paddashga qiladigan odami bo'lsa dunyoda o'zida ham, u odamdan bo'lar ekan, ko'chsa tog' bo'lar ekan. Uchinchi ulamolar aytadi, Lut alayhissalomdan keyin kelgan hamma payg'ambarlar albatta bir kuchli urug', katta qabila yoki bir ulug' oilalardan chiqdi. Toki ana shu payg'ambarlikda davosi bilan chiqqan paytda birovlar unga azor bermasin urug'idan cho'chiganidan. Tushunali bo'ldimi? Orqasida paddashkasi bo'lgan ularda. To'rkin odam kelib payg'ambar alayhissalomga ham Abu Tolib tirik paytida azor bera olmagan Quraysh. Shunday emasmi? Lut alayhissalomdan keyin kelgan hamma payg'ambarda paddashkasi bo'lgan orqasida. Qala robbin surni alal qawmil mufsidin. Parvardigor endi payg'ambarlarning duosi ijobat, o'zini qavmini duo ibodat qildi. Mana shu fosid bo'lgan qavm ustidan meni g'olib qilgin, menga yordam bergin dedi. Alloh taolo bu payg'ambarning duosini ijobat qildi. Va Jabroil, Mikoil, Azroil alayhissalom, ba'zi rivoyatlarda Isrofil alayhissalom ham borada deyiladi, Allohu a'lam. Lekin mana shu 3 ta farishta kelganligi haq. Bu 3 ta farishta Lut alayhissalomning qavmini vayron qilgani kelyapti, yo'lda kim oldiga kiradi? Ibrohim alayhissalomni Ishoq alayhissalomni yo Ishoq alayhissalomni tug'ilishi haqidagi xush xabarni aytgani kiradi. Ibrohim alayhissalomni oldiga bir dona o'g'li Ismoilni sovorishga tayyorlaganini ko'rgandan keyin Alloh taolo tug'maydigan Soronaga Ishoqni tug'ishligi va uni o'g'li Yaqubni tug'ilishligi va ikkalasi ham payg'ambar bo'lishi xabarini berdi. Bitta bolasini qurbon qildi, Alloh 3 ta mukofot berdi. 4 ta, agar to'g'ri aytadigan bo'lsak. Tug'maydigan xotin tug'adi bitta. Yaqub, Ishoq payg'ambar bo'ladi, 2 ta. Uning orqasidan Yaqub keladi, u ham payg'ambar bo'ladi. Bitta yaxshilikka Alloh taolo 4 ta yaxshilik qaytardi. Ibrohim alayhissalom ularni uyiga olib kirib, uchala farishtani ulardan so'radi. Astag'firillah, qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumi mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. Ya'ni nima ish bilan kelyapsizlar, ey elchilar? Aytishki, albatta biz mujrim bo'lgan qavmga balo olib kelyapmiz. Ularga tindan bo'lgan, ana shu loydan bo'lgan, tosh sopoldan bo'lgan toshlarni yog'dirgani kelyapmiz. Har bittasi ismi yozilgan toshlarni yog'dirishi uchun kelyapmiz. Musavvamatan degan so'z bu yerda ta'sirib kelibdi, muallama, ya'ni o'rgatilgan degan ma'noda ekan. Ana shu toshlarni har bittasiga qaysi odamni boshga tegib yozish borib kelishligi yozilgan ismi deyilgan. Walamma ja'at rusuluna Ibrohima bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhihi al qarya inna ahliha kanu zolimin. Qarang, qanaqa yomon sifat bo'lsa Qur'onda Alloh shu qavmni shu sifat bilan sifatlayapti. Ibrohimga bizi elchilarimiz xushxabar olib kelgan paytda farishtalar aytishdi, albatta biz mana shu qarya, mana shu qishloq ahlini halok qiluvchimiz, albatta bu qishloq ahli zolimlardan. Hech bir xalq o'zida bu yomon sifatlarni jamlagan emas hamas. Sodom qavmi al-mu'tafiqa ham deyiladi yana Qur'onda. Sodom insoniyat tarixida payg'ambarlarga ro'baro bo'lgan xalqlarning eng iflosi, eng razili bu Sodom qavmi bo'lgan. Ibrohim alayhissalom halim bo'lgan, yumshoq ko'ngil bo'lgan, kechirimli bo'lgan. Sodom qavmiga shafqat qilganligidan farishtalar bilan ozgina munozara qiladi, ozgina so'zlashadi. Aytadiki, axir
Sadom orasida Lut bor, uyiga balo kelsa Lut qanday u balo bo'layotgan joyda bo'ladi? So'radi farishtalardan. Agar dedi, o'sha qishloqda 300 ta musulmon bo'lsa, baloni yodirasizlarmi dedi. Farishtalar, agar 300 ta musulmon bo'lsa, uyda balo bo'lmaydi dedi. Agar 200 ta bo'lsa-chi musulmon dedi. Ay, o'zi 3 ta odamdan boshqa musulmon yo'q u yerda. Lut va 2 ta qizidan boshqa musulmon yo'q, yo'q umuman musulmon qavmdan. Agar 200 ta musulmon bo'lsa-chi, baloni yodirasizlarmi? Yo'q, agar 200 ta musulmon bo'lsa ham balo yodirmaymiz. Ibrohim alayhisalom, agar 40 ta bo'lsa-chi yo'q musulmon. 40 ta bo'lsa ham balo yodirasizlarmi? Yo'q, 40 ta bo'lsa ham balo yodirmaymiz. Demak, balo mo'min bor joyda, mo'min bor joyga, Allohning kalimasi zikr qilib turgan joyga kelmas ekan, buni shuni tushunishimiz kerak. Agar 14 ta musulmon bo'lsa-chi dedi. Ya'ni qavmga muxlas so'rayapti Ibrohim alayhisalom. Ya 14 ta bo'lsa ham balo tushirmaymiz. Agar bitta bo'lsa-chi dedi. Agar bitta mo'min bo'lsa, o'sha qavmga balo yog'dirasizlarmi dedi. Agar bitta mo'min bo'lsa ham balo yog'dirmaymiz dedi. Ha, u yerda Lut bor bo'lmasam dedi. Qalu inna muhliku ahli hadhihi al-qarya inna ahliha kanu zalimin. Qala inna fiha Lut. Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Alloh Qur'onda mana shu munoqasha, mana shu diskussiyani zikr qilib aytadi. Farishtalar aytishdi, albatta biz mana shu qishloq ahlini halok qilamiz, albatta bu qishloq ahli zolimlardandir. Ibrohim aytdi, axir u yerda Lut bor-ku. Ular aytdilar, albatta biz u yerda kim borligini bilamiz. Uni va oilasini biz qutqaramiz, faqat ayoli badbaxtlardan bo'ladi. Ya'ni biz u qishloqni vayron qilayotgan paytimizda u yerda Lut va ana shu ikki mo'mina qizi bo'lmaydi u yerda deydi. Falamma zahaba ana Ibrohima raw va ja'atul bushra yujadinana fi qawmi Lut. Ibrohim alayhisalom mana qo'rqib ketdi farishtalar aka. Nimaga qo'rqdi? U farishtalarning oldiga semiz bir bo'zoyni pishirib kelib qo'ydi, hech qasi qo'l uzatmadi. Qo'rqib ketdi ulardan. Aytishdiki, qo'rqmang, biz Allohning elchilarimiz dedi. Mana shu Ibrohim alayhisalom mehmon do'stligi, mayda ishlarda ham Allohni eslatishligi. Yeylar desa, biz hadiya sifatida, sadaqa sifatida yemaymiz deyish farishtalar. Biz haqqini to'lab yashaymiz dedi. Ha, bo'pti dedi Ibrohim, haqqini to'langlar dedi. Haqqi nima dedi? Yeganda bismillah deysizlar, yeb olganda alhamdulillah deysizlar dedi. Shunda subhanalloh, Alloh sizni bekarga haqiqatan haq ekansiz do'st bo'lishlikka. Mana shunday oddiy ishlarda ham Allohni eslatyapsiz deydi. Inna Ibrohim lahalimun awwahun munib. Ibrohim alayhisalom o'ziga zulm qilganlarga ham yaxshilik ko'rsatadigan kishi edi. Lutga qancha azor berishiga qaramasdan, u qavmga yana shafqat qilib, ularga muhlas so'rayaptiki, go'yoki bir insofga kelib qolishar, ozgina to'xtatib turinglar. Ana shu fosiq qavmga shafqat qilyapti. Farishtalar u kishiga rad javob berib aytdiki, "Ya Ibrohim, a'ridan hada innahu qad kana qad jaa amru robbik va innahum la'atihim azabu ghayru madud." Ya'ni bu munoqashani, bu savol-javobni to'xtating. Parvardigorizning hukmi aytilindi. Endi bu orqaga qaytmaydigan balo keladi bularga deyildi. Alloh taolo farishtalarni ana shu qavmga balo yuborishligidan burun ogohlantirgan bo'ladi. Ana shu Lut o'zini qavmini fosiqligiga, o'zini qavmini fosiqligiga, fosidligiga, mujrimligiga guvohlik bermagunicha baloni boshlamanglar. Sadom qavmiga oxirgi imtihon keldi. Oxirgi imkoniyat keldi. Mana shu 3 ta farishta rasa bir kelishgan yosh chiroyli yigitlar suratida, odam suratida Sadom qavmiga qarab kelishdi. Alloh taolada taqdiri Lut alayhissalomning qizlaridan bittasi suv olgani ana shu qishloqning tashqarisiga chiqqan bo'ladi. Chiqib haligi yigitlarni ko'radida yugurib oldiga boradi. "Siz kimsizlar? To'xtanglar" desa, "Mehmonmiz" deydi. "To'xtab turinglar shu yerda" dedi-da, Lut alayhissalomni chaqirib keladi. Ya'ni qizlarini ham ana shu fisq bo'lmasligi bo'lgan qirsini qaraylik. Lut alayhissalom kelib, "Kimsizlar?" dedi. Ular aytishdi, "Qishloqlarga mehmonmiz" dedi. Shu "mehmonmiz" degan so'zi Lut alayhissalomni "qaytib ketinglar orqalarga" deyishdan to'sdi.
Çünkü mehmonni qaytarib bo'lmaydi. Lut ularga bu qishloqqa kirmanglar, bu qishloqdagilar fosiq, iflos, yer yuzida bo'ladi, rasvo odam yo'q demoqchi edi, lekin mehmonmiz degan so'zi og'zini bog'lab qo'ydi. Endi qishloqqa qarab yetalab kelishni boshladida, har kelayotgan orqasiga qarab turib, shoyat endi qaytishga yorsa deb turib, "Ey mehmonlar," dedi. Bu qavmdagi iflosroq, fosiqroq xalqi yo'q-da deb yozgini yurdi. Yana to'xtab turib, "Bunaqa iflos xalqi yo'q-da." Farishtalar sanab ketyapti. 3 marta, 4 martagacha aytdi. Farishtalar nima qilishdi? Sanab ketishdi. Alloh taoloning buyrug'i bo'lganida, guvohlikka o'zi o'tmagunicha bu qavmni vayron qilmanglar deganida. Lut alayhissalom mehmonlarni uyga olib keldi va yashirmoqchi ham bo'ldi. Lut alayhissalomning ayoli kofir edi. Va uydagi sirdi ko'chaga olib chiqadigan ham mana shu edi. Shoshilganicha o'zini fosiq qavmiga bordida aytdiki, "Lutni uyida sizlar hayotingizda hech ham ko'rmagan go'zal yosh yigitlar o'tiribdi," dedi. Va ja'ahu qavmuhu yuhrauna ilayhi va min qablu kanu ya'malun as-sayyi'at. Lutning qavmi uni uyiga yuhrauna, shoshilib pishilib degani, quruq qolmaylik degan maqsadda yurib keldi. Va bundan bor ham sayyi'atlarni, yomon ishlarni qilishar edi. Boshqa oyatda va ja'a ahlul madinati yastabshirun. Ana shu Madina, ana shu qishloq ahli xushxabar topgan odamdaqa xursand bo'lib kelishdi Lutni uyiga deydi. Ya'ni ko'ringda qaysi darajaga yetgan fisq fujur. Lut alayhissalom ularni to'smoqchi bo'lib eshik oldiga chiqdida qoli haulay banati in kuntum fa'ilin. Ya'ni bu ishni qilmoqchi bo'lsanglar ana qizlarim turibdi-ku dedi. Mana shu oyatda ba'zi noto'g'ri tafsirlar bor, shuni to'g'rilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda qizlarimdan murod, qizlarim deganda Lut o'zini qizlarini ana shu zinoga taklif qildi, mehmonlarni himoya qilish uchun yoki shunga o'xshagan noto'g'ri ba'zi bir tushunchalar bor. Qizlarimdan murod bu mufassirlarning so'zi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda hadisda keladi mana, har bir payg'ambar o'zini ummat uchun ota bo'ladi. Va ummatlar farzand o'rnida bo'ladi. Ya'ni qizlarim deganda ana shu o'zingizlarda qavmingizlarda Sodom qavmidagi ayollar turibdi-ku, bu aloqani bunaqa ishni qilmoqchi bo'lsanglar, ayollarga qarasanglar bo'lmaymiz degan ma'no bor. Shuning uchun Qur'onni o'qigan paytimizda ana shu oyatni o'qisak, ana qizlarim turibdi-ku deganda Lut alayhissalom o'zining 2 dona mu'mina qizini fahshga ro'baro qildi degan tushuncha kelmasin. Bu xato. Qanday qilib payg'ambarlarni shanida buni gapni gapirishi mumkin? Ibn Kasirda keladi, qanday qilib payg'ambar o'zining qizini zinoga taklif qilishi mumkin? Payg'ambar bo'lmagan oddiy mu'minlardan hazar qiladi. Fattaqulloha va la tuhzun. Fala tuhzun fi zafi qala ya qaumi haulay banati hunna athar lakum alaysa minkum rajulun rashid. Ichilarda birorta to'g'ri yo'ldagi insobli odam yo'qmi? Ya'ni birorta odam yo'q. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq va innaka la ta'lamu ma nurid. Qizlaringa bizning hojatimiz yo'qligini ham yaxshi bilasan va biz nimani ko'nimiz kuchayotganligini ham bilib turibsan. Qala law anna li bikum quwwa aw awi ila ruknin shadid. Ey dedi, mana shu kuch yetmay qolganda eshikni bekitib ichkaridan to'sib turdi. Ular eshikni yorib kirishlik harakatida bo'ldi. Aytdiki, "Ey, bir kuchim bo'lganda," dedi, "bir quvvatim bo'lganda ko'rsatib qo'yardim senlarga. Endi ruknin shadidga suyanaman," dedi. Ya'ni meni suyanadigan, padvesha qiladigan odamim yo'q orqamda. Men faqat Allohga suyanaman," dedi. O'shuning uchun Lut alayhissalomdan keyin payg'ambarlar hammasida orqasida padvesha qiladigan urug'i bo'ldi yoki qandaydir qarindosh do'st yo'llari bo'ldi. Lutga ikki qizdan boshqa hech kim iymon keltirmagan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Lut alayhissalom haqida aytadiki, "Lutni Alloh rahmat qilsin," deydi. Ruknun shadidga Allohga suyandi. Suyanadigan boshqa hech kimi yo'q. Subhanalloh. Bunaqa bandasi Allohga g'amini topshirib, Allohga suyanadigan bo'lsa, Alloh o'zi bilarkan qanday qilib javob berishligini. Qavmda ichida birorta mu'min yo'q. Xuddi Ibrohim alayhissalom o'tkazib ketganda birorta odam qo'ylar yosh ekan demagandik. Mana shu o'rinda ham nima deyapti? Allohga suyandim deyapti. Lekin Lut alayhissalomda birorta yordamchisi yo'q edi.
qavm Lut alayhissalomni mehmon ko'chishlikdan ham man qilgan edi. Da'vat haqida so'z ochishlikdan ham man qilgan edi. Ya'ni havosini bo'g'ib qo'ygandi biz uchun aytganda. Va ja'a ahlul madinati yastabshirun qala inna ha'ula'i dhayfi fala tafzahun vattaqulloha va la tuhzun qalu avalam nanhaka anil alamin. Axir biz seni qaytarmaganmiz bu narsalarda. Mehmon ham kutmaysan, da'vat ham qilmaysan demaganmiz. Shahvat ularning ko'zini ko'r qilganligi uchun haqdan uzoq bo'ldilar. Alloh taolo yer yuzida yashagan insonlardan faqat Muhammad alayhissalomning umriga qasam ichdi. Va shamsi va duhaha val asr va samai zatil buruj osmonga, yerga, quyoshga, vaqtga Alloh taolo qasam ichgan. Lekin inson umridan faqat Muhammad alayhissalomning ismiga Allohning umriga qasam ichdi. Bu Rasulullohga ikrom va hurmat yuzasidan. La amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Ey Muhammad alayhissalom, umringizga qasamki, ular mana shu o'zlarini sakaratlarida aqlini yo'qotishlikda adashdi ular. Qasam ichib aytayapti Alloh taolo. Ya'ni bu qavm hech qachon iymonga kelmasligiga bir dalil bo'ladi. Alloh qasam ichib aytayapti. Bular iymon keltirmaydi. Sadom qavmi eshigini yorib uyga bosib kirmoqchi bo'lishdi. Shunda Lut alayhissalom to'xtab turib, shoshmanglar dedi-da, ichkariga kirdi. Kirsa, bu 3 yosh yigit muammo to'g'ridan-to'g'ri ularga ta'sir qiladi. Shularda ular olamiz qo'limizga deb harakat qilyapti. Lekin bu 3 mehmon jim, xotirjam, bezovta bo'lmasa o'tirganini ko'rib hayron bo'ldi Lut alayhissalom. Ular mehmonmiz dedi, farishtalarga aytmagan edi. Qala innakum qawmun munkarun. Men tushunmayapman dedi. Men tanimayapman sizlarni. Nimaga bunaqa dedi? Qalu bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun va ataynaka bil haqq va inna la sodiqun. Seni ey Lut, sizni yolg'on chiqqan narsani, ular yolg'on chiqqan narsani ko'tarib keldik biz. Balo dedi, ishonishmadimi? Biz balo olib kelganmiz. Albatta biz haqni gapiryapmiz, biz rostgo'ylardanmiz, biz farishtalarmiz dedi. Endi Sodom qavmini kuni soati bitdi. Endi bularni birortasi iymon keltirishiga muhlati yo'q. Alloh saqlasin ana shu qavmlardan bo'lib qolmaganligimizga. Chunki 900 yil qo'shni payg'ambar bo'lib bitta kalimani ayta olmayapti bir odam. Otasi payg'ambar bo'lib bolasi kalimani ayta olmayapti. Bolasi payg'ambar bo'lib otasi kalimani ayta olmayapti. Eng katta ne'mat bu iymon degan ne'mat. Qalu la taxof va la tahzan inna munajjuka va ahlaka illa imrotaka kanat minal g'obirin. Ular aytishdi, ey Lut, siz qo'rqmang va mahzun ham bo'lmang. Albatta biz sizni va oilangizni najotga chiqaramiz. Faqat ayolingiz badbaxtlardan deydi. Inna munziluna ala ahli hadhihi al-qarya rijzan minas sama bima kanu yafsiqun. Albatta bu qavm fosiq bo'lganliklari sababli osmondan ularga biz balo yog'diramiz. Ya Lut, inna rusulu robbik lan yasilu ilayk. Ey Lut, biz Allohning elchilarimiz sizga hargiz yomonlik qila olmaydi ular dedi. Qavm eshigini yoramiz deb turgan paytda Lut alayhissalom ularni oldiga chiqdi, qanotini bir uchi bilan bir urdanish eshikni aylardi. Valaqad rawadu qan dafihi fatamasna ayunahum wa fazuqu azabi wa nuzur. Uni mehmonlarini qas qilishgan edi. Biz ularning ko'zlarini urib ko'r qildik. Azobimiz, xorqilishligimiz qanday bo'ldi? Totinglar. Ana shu eshikda turganlarni ko'zi ko'r bo'lib qolgandan keyin aytishdiki, sen bizni sehrlab qo'yding. Tong otsin, bir ish bor. Tong otsin, ko'rsatamiz senga. Ko'zi ko'r bo'lganda ham tavba qilmayapti. Devorni ushlab, devorni paypaslab, devorga suyanib uylarga borishib oldi. Shundan keyin farishtalar Lut alayhissalomga aytishdiki, inna mawaidahumus subh, alaysa subhu biqorib. Ularga va'da qilingan vaqt subh. Tong otganda balo keladi. Os qolmadimi subhga? Harakatinglarni qilinglar dedi. Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi' adbarahum wa la yaltafit minkum ahadun wa mdhu haythu tu'marun. Oilangiz bilan tunni bir qismida yo'lga chiqinglar va qavmga orqalaringizni qilinglar. Sizlardan biror bir kishi orqasiga qaramasin, ko'rsatilgan tomonga qarab yursin. Va qazoina ilayhi zalika al-amr anna dabira ha'ula maqtubun musbihin. Ana shu orqadagi qavmni tong otganda orqasi qirqilishligini biz qazo qildik deb Alloh taolo. Ya'ni subh kirganda ular halok bo'ladi. Fanajjaynahu ahlahu ajma'in illa ajuzan fil g'obirin.
Kampir, qarang, kampir. Qavmiga mana shu fahshda yordam berardi. Lut alayhissalomda sirini ko'chaga olib chiqib turar edi. Kampir. Yigit kishini baxti to'tta bo'ladi. Keng hovlida, yaxshi markabda, yaxshi qo'shnida va soliha ayolda. Alloh iymon degan banda ne'matni faqat yaxshi ko'rganiga beradi. Eri payg'ambar bo'lib turib, xotini kofir bo'lib ketyapti. Inna arsalna alayhim hasiban illa ala lut najjaynahum bisahar ni'matan min indika zal min indina kadalika najziman shakar. Tun oxirida najot kelishdilar. Lut alayhissalom o'zining ikkita qizi bilan qishloqdan uzoqlashgach subh ko'rindi. Shuruq boshlandi. Walaqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir fazuqu azabi wa nuzur. Qamar surasi. Azob qanday bo'ldi? Yerda yer yuzida yashab kofir bo'lib vayron bo'lgan xalqlar yer yuzida turganda balo kelgan ularga. Jibril alayhissalom qonatini bir uchini qishloqni tagiga tiqdi. Butun bir qishloqni osmonga ko'tardi. Hadislarda keladi. Shunday rivoyatlar bor ekanki, ana shu qishloqda itlarini hurganini, xo'rozlarni qichqirganligini tong saharda osmon ahli farishtalar eshitishdi. Farishtalarning tasbihini qishloqdagilar eshitdi, uyg'oqlari. Mana shunday holatda har birini ustiga ularni ismi yozilgan tosh yog'di. Har birini ati yozilgan tosh yog'di. Ba'zi rivoyatlarda kelar ekan, ana shu Sodom qavmidan bo'lgan fosiqlar ba'zilari safarda bo'lgan bo'lsa, tijorat bilan birga ketgan bo'lsa, ularga aytilgan tosh ana shu turgan joyga borib urdi deyiladi. Alloh qodir. Chunki hazar qadardan saqlamaydi. Biz ehtiyotchoron ko'raveramiz, Alloh aytgani bo'laradi baribir. Ularga balo yozilganmi? Halok bo'lish taqdir qilinganmi? Halok bo'ldi. Hammasining ustiga bittadan ism yozilgan tosh yog'di va ustiga Jabroil alayhissalom bitta qichqirdi, qatib qolishdi. Halamma jaa amruna ja'alna 'aliha safilaha va amtarna 'alaykum hijaratan min sijjilin mandud musawwamatan 'inda rabbika va ma hiya minaz zolimina biba'id. Fa khatatuhum sayhatu mushriqin faj'alna 'alayha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijil. Mana shunda osmonda halol qilindi va yerga to'ntarib tashab qo'yildi. Ya'ni yerdi betida qolishi mumkin bo'lmadi bularda. Aytdik, Od va Samud qavmlari halok bo'ldi, lekin yerdi betida ularda asarlari, ularda ba'zi uydan qolgan asoratlar bor, lekin Samud qavmi asoratlari qolgani yo'q. Sadum qavmini belgilari qolgani yo'q. Va amtarna alayhim matara fanzur kayfa kana aqibatul mujrimin. Biz ularning ustiga yomg'ir yog'dirdik. Endi mujrim bo'lgan qavmni oqibati nima bo'ldi? Va amtarna alayhim mataran fasaa matarul munzirin. Inna fi zalika laayatan wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahu azizur rahim. Mana shunday fahsh qilganligi uchun Alloh taolo qanday balo yubordi va qanday holatda qoldirdi ularni? Mana shu narsada aql egalari uchun ibrat bor, lekin insonlarda ko'p bunga ishonmaydi. Zino ko'paygan joydan baraka ketadi. Zino ko'paygan joyda o'lim ko'payadi. Istig'for ko'patilgan joyda yomg'irli bulut keladi. Alloh istig'for ko'patgan bandaga farzandlarni, moli dunyoni beradi. Istig'forni ko'patgan qavmda bog'irog'i yaxshi bo'ladi, daryolarda to'liq suv oqadi deb Alloh mukofotni va'da qilyapti. Va bunaqa fahsh bilan shug'ullanadigan bo'lsa, mana bunday balo keladi deyapti. Ana shu televizorlarda ko'rayotgan yangiliklarda qarayapmiz, shamollab ketyapti bir yerini, suv bosatdi bir yerini. Birodarlar, jinni fikr qilmaymizmi? Alloh bandalarga mehribon, lekin bandalari o'z-o'zlariga zulm qilib qo'yadi. Hech qaysi bandaga o'zi so'rab o'zi loyiq bo'lib qolmagunicha balo kelgan emas. Mana shu gunohdan ehtiyot bo'laylik. Bu ommaviy suratda avjob ketishligi mumkin emas bu. Lekin men afsus bo'lsinki, har xil ta'sirlar ostida mana kinoni ko'rib kulib qo'yapmiz a? Ha, anaqa ekanda kulib qo'yapmiz. Hazar qilinmasmidi? Chaptalar aytmaysizlarmi shu narsalarni? Bu to'g'ri gap kelsa odamlar og'zini chaqinqa iblos razillasada yomon ko'rishardi. Hozir biz ko'rib kulib o'tiribmiz bu narsalarda. Sizlardan bir kishi munkarni ko'rsa dedi payg'ambarimiz. Man ro'minku munkara fal yug'ayhu biyadihi. Munkar ishni ko'rsa qo'li bilan tiysin dedi. Fa'inlam yasati qo'lidan kelmasa tili bilan tiysin. Fa'inlam yasati agar tili bilan gapirishlikka ham qurbi yetmasa eng kamida yomon ko'rsin shu narsani deyapti.
kamaydi ekanda ko'rib o'tirmayapmizmi biz? Qalbimiz bilan ham shu narsani yomon ko'rmasak, uni orqasida bug'doyda donasichalik ham iymon bo'lmaydi, deyapti Rasululloh. Wal mu'tafikatu ahwa faghashshaha ma ghashsha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara hadha nadhirun minan nuzril ula. O'lik dengiz mintaqasida Sodom shunday halok qilindi. Keyingi avlodlar fahshdan, Alloh taolo azobidan ogoh bo'lishlar uchun ularni yashagan joyi belgi qilib qoldirildi baribir. Lut hovuzi deyiladi. U yerda bir tirik jonzot yashamaydi suvda. Eng katta fahsh bo'lgan, eng katta buzg'unchilik qilgan qavm, Sodom qavmini qissasi mana shu joydan hozir yetadi. Va o'zimizga kerakli xulosalarni chiqaraylik. Atrofimizni qaraylik. Alloh taoladan istig'for aytib, kechirishini so'raylik. Chunki hammamiz farzand boqyapmiz. Robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata ayun va ja'alna lil muttaqina imama. Parvardigor bizi ahli ayollarimizdan va farzandlarimizdan ko'zimizni quvonchini bergin va bizni taqvodorlarga boshliq qilgin, imom qilgin. Ko'zimizni quvonchi nimada? Mashina minganligida bo'lyaptimi? Alloh uni ko'rsatadi. Ko'zimizni quvonchi nima? Chiroyli imorat solganligidami? Unda ko'rsatadi. Ko'zimizni quvonchi nima? Hammaga ko'z-ko'z bo'lib yurganligidami? Uni ko'rsatadi. Yoki ko'zimizni quvonchi Allohni rozi qiladigan ishlar bilan bolalarimiz ovora bo'lib yurgandami? Qur'on o'qiganini ko'rib ko'zimiz quvonyaptimi? Agar bizning o'lchovimiz shu bo'lsa, bolalarimiz ana shunday insonlar bo'ladi. Biz kim bo'lsak, bolalarimiz o'zimizga yarasha bo'ladi. Biz kim bo'lsak, ahli ayollarimiz, xonadonimiz o'zimizga yarasha bo'ladi. O'shuning uchun xotindan itoatni, ibodatni, taqvoni talab qilayotgan paytda, bolalardan bomdod to'qi, Qur'on o'qib ularni taqlayotgan paytimizda ozgina insof qilib, o'zimizga ham uraylib chiqadi. O'zimiz kimmiz u? Nimani talab qilyapmiz? Shuning uchun farzandlarimiz haqida duo qilaylik. Alloh taolo mana shuni bir ma'siyatdan, fisq fujurdan o'zi saqlagan bo'lsin. Chunki Alloh taolo bermasa biz og'zimizdagi bir piyola suvimizni yuta olmaymiz. Bolalarning tarbiyasi juda og'ir narsa. Alloh taolo o'zi tavfiq bergan bo'lsin. Inshaalloh keyingi suhbatda o'tgan safar 5-10 minut oz bo'lib qoldi, shuncha ko'payib ketdi. Ayb ko'p yurmaysizlar. Qissalarda eng go'zali bo'lgan Yusuf alayhisalom qissasini boshlagan bo'lamiz inshaalloh. Qur'ondagi har bitta qissa go'zal qissa. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima wahayna ilayka hadal Qur'on deydi Alloh. Mana shu Qur'onda qissalarda eng go'zallarini bayon qilamiz deydi. Mana shu oyat Yusuf alayhisalom surasida kelgan. Yusuf surasi 111 oyat. 101 oyatda Yusuf alayhisalomning qissasi tugaydi. Hamma payg'ambarlar qissalari bo'lingan, har yer hayotda kelgan. Faqat Yusuf alayhisalomning qissasi bir boshlanadi, bir tugaydi. Boshqa yerda kelmaydi. Ulamolar aytadi, Yusuf surasini qaysi bir kishi o'qir ekan, qalbida g'ami bor, dardi bor odam, albatta bu g'ami ketadi, qalbiga sakinat, xotirjamlik keladi deydi. Inshaalloh keyingi suhbatimiz Alloh nasib qilsa, Yusuf alayhisalom qissasini o'qigan bo'lamiz. Kech qolmasdan vaqtliroq kelasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.